Хочешь окунуться в атмосферу любви и успеха и стать частью легендарного проекта? Теперь нас более 700 тысяч. И мы готовы показать, как выглядит победа. Компания Global Trend представляет. Global Trend Company mahsulotlari Perfectilux, Vitalitilux haqida. Ularning tarkibida 189 ta giyohlar. Giyohlar qadimgi zamonlardan buyon odamlarning kasalliklari bo'yicha shifobax xususiyatga ega bo'lgan. Bu haqida Ibn Sino Al-Qonun asarida 476 ga yaqin o'simliklarni qanday foydalanish va qanday qo'llash bo'yicha o'z tafsilotlarini qoldirgan. Bu haqida Gippokrat ham o'z asarlarida yozgan. 250 ta makro-mikroelementlar. Makro-mikroelementlar odam organizmi juda zarur ahamiyatga ega hisoblanadi. Ma'lum bo'lgan makro-mikroelementlardan 80 dan ko'prog'i tirik organizm hayot faoliyatida qatnashadi. Masalan, qonda 30 dan ortiq elementlar borligi aniqlangan. Suyaklarda ham 30 ga yaqin, sut va sut mahsulotlarida esa 30 dan ortiq elementlar aniqlangan. Organizmda ma'lum bo'lgan elementlarning 19 tasi siz hayot mavjud bo'lmaydi. Shunday ekan, sizga kerakli barcha makro-mikroelementlar shu mahsulotda mavjud. 88 ta kisanton. Kisantonlar eng kuchli tabiiy antioksidant bo'lib, bizning tanamiz erkin radikallarni zararsizlantiradi hamda bizning organizmimizda yashayotgan mutant hujayralarni bloklab, sog'lom hujayralarga zarar yetkazmasdan olib chiqib tashlaydi. Juda kuchli antioksidant, kuchli parazitant hisoblanadi. 40 xil laminariya. Suv o'tlari tabiatda uchraydigan eng ajoyib va foydali mahsulotlar hisoblanadi. Suv o'tlari noyob foydali moddalarga juda boy bo'lgani tufayli ular keng ko'lamli foydali xususiyatlarga ham ega. Suv o'tlarining kimyoviy tarkibi odam qoni plazmasi bilan juda o'xshash. Shuning uchun suv o'tlari qonni tozalash va undagi balansni me'yorlashtiradi. Shu bilan birga sut mahsulotlaridan 10 marta, go'sht mahsulotlaridan 10 marta foydaliroqdir. 4 xil jenshen. Bu o'simlik asosan insonga quvvat berish bilan mashhur. Shu bilan bir qatorda past qon bosimi, muntazam charchoqlik, ishtaha yo'qligi, ishchanlik faoliyatining kamayishi, bepushtlik, asab tizimi kasalliklarida tavsiya etiladi. Mangustin mevasi. Mangustin mevasi nima va u qayerda o'sadi? Mangustin mevasi mamlakatimiz uchun notanish va juda ekzotik mevadir. Shuning uchun birinchi navbatda bu nimaligi haqida sizga tushuntiraman. Mangustinning tug'ilgan joyi tropik mintaqalardir. U Tailandda va Sharqiy Osiyoning boshqa mamlakatlarida ham uchraydi. Mangustinni Xudoning mevasi deb ham atashadi. Sog'liq uchun katta foyda va ko'plab kasallikni davolash qobiliyati uchun uning foydali xususiyatlari 18-asrning boshlarida ma'lum edi. Va fan va tabiat rivojlanishi bilan ular ilmiy asosga ega bo'ldilar. Mangustinning organizmga faol shifobaxsh ta'sirining asosiy sababi uning tarkibi. U tananing umumiy holatini sezilarli darajada yaxshilaydi. Ko'plab kasalliklarning sabablarini bartaraf etadi. Shu bilan birga ko'plab noyob tarkibiy qismlarni o'z ichiga oladi. Mangustinning mevalari kisantonlarga boy. Unda antioksidantlarning 60 ga yaqin turlari topilgan. Hatto dorivor alov tarkibidan ancha kuchli. Mikroblarga qarshi ta'siri tufayli ular bakteriyalar, zamburug'lar yoki viruslarning ko'payishini oldini oladi va kurashadi. Mangustinning mevalarining foydali xususiyatlari shuningdek quyidagilar: uyquni normallashtiradi, ishtahani yaxshilaydi, oshqozon va metabolizmni normallashtiradi. To'plangan toksinlar va zararli moddalarni tanadan tozalaydi, uni yoshartiradi. Bosh og'rig'ini, shu jumladan migrenlarni yo'q qiladi. Endokrin tizimini ishlashini normallashtiradi. Allergik reaksiyalarni yo'q qiladi. Ubiquinol Q10. Bu moddani ayollar yaxshi biladi. Ayollarning yuz kremlarida
Qudesit deb yozib qo'ygan bo'ladi. Bu birinchi Amerikada o'ylab topilgan sintetika. Keyin Xitoyda akula yog'i bilan o'ylab topilgan. Uni baliq moyi bilan iste'mol qilmasa tanaga singmaydi. Bu modda suv bilan eruvchan qudesit hisoblanadi. Odam organizmi 73% suvdan iborat bo'lgani uchun bu organizmga tez singadi va tashqaridan yoshartiradi. Ona asalari suti. Asalari suti asarchilikning eng qimmatli va zarur mahsulotlaridan. Asalari suti turli moddalarga boy. Asalari sutida 60-70% suv, qolgan 30-40% quruq modda. Quruq moddaning 20-50% oqsillar, 10-40% uglevodlar, 5-15% moylar, 1,5-3% vitaminlar, minerallar, gormon, ferment va boshqa biologik faol moddalardan iborat. Tarkibidan kelib chiqqan holda asalari sutining shifoli va ozuqaviy xususiyati ko'p. Bu asab, yurak qon tomir, siydik tanasul tizimi, ovqat hazm qilish tizimi, bo'g'imlar va suyak, mushak, o'pka va nafas olish tizimi faoliyatiga foydali ta'sir qiladi. Siydik tanasul tizimiga ta'sirli moddalar almashuvini tezlashtiradi, odamni tetiklashtiradi, uyqu yaxshilanadi, insonning farzand ko'ra olish yoshini uzaytiradi, surunkali tanasul kasalliklarini yengishda yordam beradi. Shu qatorda befarzandlikka ham foydasi bor. Turkmaniston anorining tabiiy sharbati. Anor barcha mevalarning qirolichasi hisoblanadi. Anor qadimgi zamondan tabotumizda qo'llab kelingan mevalardan biri hisoblanadi. Uning tarkibida 25 ga yaqin aminokislotalar mavjud. Shu bilan birga kaliy, magniy, kalsiy, kaliy moddalari mavjud. Anorning xususiyatlarida hemoglobinni oshirish, qon bosimini me'yorlashtirish, gormonlar faoliyatini oshirish, qandli diabetda yordam beruvchi xususiyatlarga ega. Shuningdek, anor sharbati ishtaha ochuvchi, peshob haydovchi, og'riq qoldiruvchi, yarani gazak olishidan saqlovchi xususiyatiga ega hamdir. Aynan shu sababli Turkmaniston anori tanlangan. Chunki uning xususiyatlari juda boy. Anorlarning 11 xili mavjud bo'lgan bo'lsa, Turkmaniston anorida barcha anorlarning eng sarasi hisoblanadi. Turkmaniston anorining kasalliklarida shifobaxsh xususiyati bo'lganligi uchun uning o'rni beqiyos.